Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozori kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'chqor ishqibozlari. Mana bu haftaning juma kuni 16 iyun 2023 yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex'dan oldi. Shohobtimchi xonadonlaridan. Shohobtimchiga bugun ajoyiblaridan kelibdi akalar. Go'rlaridan kelgan. Go'rlaridan kelibdi. Shozaxon qatdan keldi bular, qachon keldi? Qatdan keldi bular. Tojikistondan qachon? Kecha kech payt keldi. Yevishlar sinadingiz, a? Yevishlar bo'lmagan. Hurmatli obunachilar, mashinalar ostida chiroyli qilib syomka qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Videomizni yoqsalar, yoqmasa dislayk bosib, fikr va mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyaga chiroyli qilib yozib qo'yasizlar, javob qaytarishga harakat qilamiz. Hurmatli obunachilar, kanalimizda mehmonlar bo'lsa, o'ng tarafga qizil pastak tugmasini bir marta bosib bezalang. Qo'ng'iroq sanini marta bosib bezalang, bizga obuna bo'lasizlar. Shunda biz chiqar ekan mashinaqa yurasizlar, akalar. Lentalilardan kelibdi mana bu. Olibtalaridan mana. Shunaqa videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, sizlar ko'p turmagan holda video syomkamiz boshladi. Like'ni bosinglar, videoni boshladik. Hurmatli obunachilar, biz video syomkalarimiz boshladi bugun. Shojaxon. Bo'lmaydi endi. Ko'ring mana, shu uparlardan yana xudo qoladi. Charchab olmayapsizmi? Yo'q, charchashlar yo'q. Eldi xizmatida. Xudoyim, butun jonavorlar uzunligini ham qani. Akalar, nima deyapti qo'chqorlar? 86-88 santimetr. Bo'ylari ham. Bo'ylarichi. Stogalarni qaranglar, aka qo'chqorni. 85 a? Bo'lmasa 85 a. Hammasi standart bir xilda. Qaysidan bas yo'q. Standart bir xilda. Kallalarini qaranglar, akalar mana qo'chqorlar. Chechariga o'tyapti. Faqat to'sing. Nega to'sing? Shkarakka to'sing-chi. Bo'ylarini ham qaranglar. Akalar bo'yinni qaranglar. Sinjun mana. Bo'yin uzunligini ko'ryapsizlar. Bandilari bilan jono. Mana toshlari. Polvonligini qarang qo'ydi. Toshni ko'ryapsizmi? Oyoq ochiq ikkita. Mana 2 yosh. Kishi bo'pti. Nega o'tkazinchi men aytdim. Men yerda ko'rsataylik obunachilarga. Bu holatda qo'ylarni zo'r qo'ylaydi. Qo'yga o'xshagan ham. Yana zo'rlaridan, olibtalaridan kelibdi. 12 so'yaman deganlar ham semit qo'ylaydi, to'g'rimi? Narxini qanaqa berasiz endi bularni? Qanaqa narx bo'ladi bugun bular? Narxi hozirda bomba narx bo'ladi. Metrda olib olmaysiz. Bomba narx. Mana elchilikchi buni. O'zi pashti bir xil ekan, 85 ekan-a bu. Bular ham 1-2 santimetr farq qiladi. Bular ham 85. 85-84 santimetr. Qo'ylar hamma sog'lom qo'ylar, sog'lom qo'ylar. Mana to'chqonlar. Bilasiz, xudolasa Qirg'izistondan keladi. Bular endi bitta parti Tojikistondan yetib qoldi. Tojikistondan keladi. Soni nechta bitta? Soni 20 bitta. Soni 20 bitta? Soni 20 bitta. Dastlabki, dastlabki qatgacha qilaman. O'zbekiston bo'ylab bizni bu joyga. Dastlabki O'zbekiston bo'ylab bu joyga yetkazib berasiz. Bitta ikkita olganlargacha. Ikkita olganga ham beraman. Ikkita olganga ham dastlabkasi 5 beradimi, ha? Voh, ketib qoldi yo'q. Xo'p, Shojaxon. Narxini kelishaylik. Narxini nechta bilan qilib obunachilaringizga? Narxini qancha arzon qilsa, Shohobtimchi degan nomingiz bor. Shu yarimdan qilib beraman. 4 milliondanmi? Shu yarimdan. Shu yarimdan, shu yarimdan hozir qo'lingizni matcham qilsa bir 15 ming so'mda olsa to'g'ri kelib qoladi-ku, shu yarim milliondan. Yaxshi aytdi, o'zi elbe, o'zi qo'ylar ko'ryapsiz, bo'ylar ham 85, uzunligi 90 santimetr chiqyapti. Kilolar ham 70 kilo atrofida. Yo'q, endi boshqa narxi. Shu yarim baho aytyapsizmi endi hozir? Shu yarimdan baho aytyapti. Ozgina kamroq olaylik. Xo'p, ayting, gapiring. Boshqa gapiring. Xo'pda 50 ming beraman. Yo'q, 50 ming 100 ming qilmang. O'zingiz yarashgan ishni qiling. 50 ming. O'zi ham arz etadi. Bozordagi 3 ming, 3 ming. Yo'q, endi bozorni gapirmayman. Bozordan kelishim bilan 200 ming, 200 ming arzon bozordan. Bo'ldi, 34dan qilib beraman. Bugun ancha arzon chiqaramiz. 50dan ham arzon chiqarib yuboraman dedingiz va shu nomer adinglari keldi. Obunachilar klient ko'paytirish, yana ham klient ko'paytiraman dedi. Boshqa gapiring. O'zbekiston qo'y bozoridan ko'ryapman. 34dan bitta ochanda sakkasini qilaman, 10 ochanda sakkasini. Tanlab olsang shu 34 bo'laveradi. Tanlab olsa ham 34. Hadi boshqa gapir, endi 100 minglik bo'lavasiz-ku. Qarabdi, men optimaga bo'lsa man 2 million 300 mingdan danga mana shu hamdan 200 mingdan bonus mana. Qur'onli hayot. Akalar 3 million 300 ming simdan arzon qimmatligim bitta kommentariyada fikrlaringizni bildirib yuboringlar akalar 3 million 300 dan endi. Shozaxon, O'zbekiston qo'y bozoridan chiqsa yana o'tib berasizmi? Men o'zi to'g'ri aytib qo'ydim-ku endi 3 million 300 mingdan. O'z shuni yaxshi o'yna qo'ydi. Endi bozordan hozir 3 million 300 ming so'm 50 ming 100 ming farq qilib qolyapti xolos-da bozordan. Bozordan 200 ming 200 ming arzon degansiz videoda boshladi. Bozordan hozir
2000 3000 400 ming yordamga ketadi. Mana shu bozorda limuzin bilan limuzin, limuzin. Uzunligini ham sargan 1 metr mana shu qo'y. Xo'p. Qozog'on siz eski klientlaringizmiz deb telefon qilsa, O'zbekiston qo'y bozoridan chiqyapmiz deysa, yana o'tib berasizmi? Kelishidan oldin qilib berasizmi? Telefon qilishadi, ammo obunachilar so'ragan narxiga berasiz. Bo'ldi, gapdi. Akalar telefon qilaverasizlar, aytilgan narx 3 million 300 ming so'm sotilmaydi. Xudo xolasi ukamiz narxini arzon qilib beradilar. Shu boshqatdan endi videoda cho'zib, videoda cho'zib 15 ming sizdan olib qo'llansiz, ortiq demang. Undan o'zlar telefon qilib, kelishilgan narxni olib o'ylar. 3 million 2 mingdan tushirib qo'ydim hozir, 3.5 million deb turdi. 3 million 300 ming so'mdan yana kami bor deyaptilar. Bemalol telefon qilib, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib o'rasizlar. Manzilni eslatib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani. Deu tekstinden olan sizler videosunu geçtiler. Bakalım. Ama koyuladı sıfatları ota ala. Göz aldı. Sıfana diye cahadan geldiler koyuluyor. Sıfana'dan geldiler buralara. Sıfana'dan geldiler. Sıfatını görüyorsunuz. Başı ota en üstünü koyuluyor. Dota olanların size koyuyor hoşanalı. 2 metre 30 oradan koyuyor hoşanalı. Bunu orada koyuluyor. Akala bir numara telefon koyuluyor. Ekranda en numaralı. Bak var orası da. Like bası için unutmayla. Kanalımızın mehmarlığı olsa 10 tarafta kısmı espet tümlerinizin bası. Elbette abone olmuş unutmayla. 20 bin tabi oluşumuz yine. Kuda olası olsun. Sağ olasınlar, salamat olasınlar. Keyingi videolarda ko'rishib qolamiz. Ko'zlaringizni ehtiyot qilasizlar. Faqat akalar zo'rlari yetmadi.